Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardoros kanalidan men Islom Sardor. Bugun biz Samarqand viloyati Urgut tumanini Dehqonobod mol bozori. Dehqonobod Pravda mol bozorini syomka qildik. Sababchilar mana muxlisimiz, obunachilarimizdan Ustam aka va ham muxlis ham bloger O'ktamboy. O'ktamboy Uz kanali. Assalomu alaykum hammalaringizga. Sizlar bilan O'ktamboy Uz. Hammalaringizga rahmat. Mana Sardor akam keldi. Qo'ldan kelgancha harakatda bemalol qovardik. Nasib bo'lsa zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Like bosishdi, esa chiqaramiz. Like bosishdi, esa chiqaramiz. Bizzatdan. Sardor akam bir ikki nasibda sherda mehmon bo'ladi. Nasib qilsa zo'r bo'ladi inshaalloh. Gap yo'q. Syomkani qildik. Hozir ot bozor, undan keyin mol bozor, o'sha ona bola desin, buzoqchoq sotilgan variantlar. Undan keyin oxirida qo'y bozorida qo'yib o'tib ketamiz. Bemalol erinmasdan ko'rib chiqinglar. Telefondan boshlab bir Samarqandning narxlari bilan tanishib chiqinglar. Demak, biz videoni boshlaymiz. Boshlashdan avval albatta like bosishni unutmanglar. Qo'ng'iroqchani bosib, shunday podstatsiyani ham bosib qo'yinglar. Xo'p, sizlarga ko'rsatadigan mana 5 yoshli 5 qashqa variantlaridan ko'rsatamiz Samarqandni. Shu ot bozoridan 5 qashqalardan. Hozir buni yoshi mana 5 yosh, 5 qashqa ekan. Narxini 30 million kam bor aytishyapti ekan. Bu yerda ichi qimmatroq aytilayotgan bozor 12 million baho qilyapti ekan, lekin holatiga ancha zo'r. Ulog'i qanaqa ulog'i? Hamroqlarga ulog'i qanaqa? Ulog'i kirganmi? Endi kiradi. Endi kirar ekan ulog'iga, endi kirar ekan, lekin narxi mana 30 million kam bor aytishyapti. Hozir 12 million baho so'ralgan ekan bozor. Navbatda sizlar uchun ko'rsatadiganimiz o'sha biyalardan bir emas, ikkalasi hamtadan tuqqan. Yoshi necha yoshardan taxminan? 5 yoshardan. 5 yoshardan. Bittadan tuqqan, ikkalasi ham mana biya, biyalar narxini 8 milliondan kam bor aytishyapti ekan. Hozir bozor qancha so'radi deysiz? 12 million. Reklama bo'lsin deng. Xo'p, hozir bozor 12 million baho qildi. Mana ko'rib turganingizdek, egasini o'zlaridan eshitib o'tdingiz. 225. Ozginagina pastroq. Bu yerda savdo bo'lyapti hozir. Egasini ham olib qo'ydim mana. Egasini ham bir qator olib qo'ydim. 4 million 800. Yoshi necha yoshar ekan? Bir yosh. Qulunlardan mana. Toy, yosh qulundan. Qancha 4 million qancha bo'lyapti? 4 million 800 bo. Savdo bo'lyapti. 4 million 800 savdo bo'lyapti. Bu yerda boshqacharoq ekan bizga nisbatan savdolarda ham. Shu kelar ekansiz, sizlar bosa-bos olib ketaverar ekansiz videoga. Ay, egasi indamay turar ekan. Bilsa bildi, bilmasa bilmadi. Bir yoshga o'tyapti ekan. Bir yoshga o'tyapti ekan. Navbatda ko'rsatadiganim. Ha? Yoshiga to'lgan emas, mayda to'ladi lekin. Mayda yoshiga to'ladigan mana yosh qulunlardan. Nech pul bahoga kirdi? 3,5 million. 3,5 million bahoga kiribdi. Bermadilar. Mana o'shaning orqa tarafida. Nech pul aytyapsiz o'zi? Ha? 4 million kami bor, 3,5 baho bo'ldi. 4 million kami bor, 3,5 baho bo'lyapti ekan. Lekin narga bo'yi bekarga 4 million 800 bo'lgan yo'q. Ha? 4 baho deydi, 3,5 so'rayapti. Ha, 4 baho deyapti, 3,5 so'rayapti. Xuddi shunday bo'ldi. 3,5 baho kelishdi. 3,5 baho bo'libdi deyman-da. A buni olib qo'yamizmi? Biyami bu yo baytalmi? Biyami, nechta tuqqa? Ha? Bitta tuqqan bo'lsa kerak. Yoshi necha yoshar? 3 yoshar. Bitta tuqqan yo tug'magan, bilmaysiz. Narxi necha bu? Siz hozir aytganingizni aytingchi, menimcha so'rayapman, menimcha berdi bozordingchi.
Yani bir an oldum aslında hazır gibi içtim. Hazır gibi içtiniz mi? Evet, çocuğun soda bulduk uçağın. Ha, ne iş bileti yapsız? Hangi? 5 milyon mu, 10 milyon mu? Ha? Katta kanlı özü bırakta. Ha, katta kanlı. Soran, soran hay? Ha, zun arkanı bilsinler mi onu, bir yanı? Bunu bayta. Ya. 9 milyon son baha böyle yaptı mı? Kama bu ayetli yaptı ha. 9 milyon son kama var. Ona hazır savda bugün yok iken hala. Her tarafta. Ona sizlere bir katar toylardan korsatıp otamız. Bana ne çoşar? Bir yarım yaşar. Yakında 2 yaşar buladı. Hani o endi mayda da top köproq ha. Mana qulunlarchi. 8 oy 7 oylik. 8 oy 7 oylik yosh qulunchalar. Mana nech pul? 5.5 deb. 5.5 bularchi? 3.5 dan. 3.5 dan kami bor. Xo'p. Qancha baho so'rashmadim bozor hali? 28 3 million qilyapti. 28 3 million. Bungacha? Bunga hali baho bo'lmadi? Ne baka bugün yok hala. Bana yaş kuruluşçada narkalar bulan tanıştırıp bu yapıyoruz. Bu narkaya halkışanın halkışanmayın bana. Egelerini ozlardan sorap silahıya korsatıp bu yapıyoruz. Bazı oldularım bana korsatıp ben ama yaş kuruluşçada toylarda. Bolası çıkıyor mu? Ne çöyle çıkıyor? Bir yaşa, toplu verdiğim olası. Bolası içi ki? Ha. Bula olsun, ne çok şerli bula? Bula 7-8 yaşarlı. 7-8 yaşarlı. Harika. Bir yalla. 7,5 milyon. 7,5 milyon da? Bola kaç soda? 15 de soda. 6 milyon 500 milyon soda. Ha, 7,5 milyon da. Kendi burayı çeptikken, 6,5 milyondan baka bula yaptıkken, hazırca bir işken yiyor bana. Bir yalla, 7-8 yaşarlı. Harika. Nima deydi bularda? Aso. Aso degan nima degani? Tug'maydi deganim. Minilmagan. Ha, minilmagan otlar ham bular. Qirda yurganda? Ha, qirda pastdan. Pastdan qirda bo'lgan. Aso degan shu beradigan. Ha? Ona bola. Nechinchi tug'ish ekan? Nechinchi tug'ish ekan? Ona bola, bolası toy eken bana bolası ise hala bir yaşar bulmakken. Kırpırken. Bilmese gelirler. Narkın ne iş bileti yapıyor gelirler? 16 milyon baha koyu yaptı. 16 milyon baha ait yaptılar. Bozar sorumakken hala. Bozar hali savda okuma yaptı. Kaytarlarda önüz kızının 13 milyon soru yaptı. Hazır. Tohtu yaptırın. Hop bana bir de ikide. Bana bir yerler bulurken hazır bunu siyen bu kız. Anasıyım bu kız. Bunusu ama tayyar olarakken uzmanı konuları kağıt da yakında tuğu var adı uzun. Bunu yine güzel şu maya şuna kapısı gerek, mayalar gibi ötse gerek. Bu şu hazır ayet kendimizde ikilasıyım bu kızla. Her manası neç pul baktı manası tayyarı? Tayyarı. Kaç ayetli yaptı? 13 milyon etli yaptıkken 10 milyon baha bol yaptıkken. Bunu sıçı manası? Manası sıçı? 16 diş yaptı. Kaçı verişme? 13 ki verilme ya. 16 değil yaptıkken 13 milyon ki verilme yaptıkken bana. Bu kızlar bana. Ona bolalardan. Ona bolan hal savda bulmakken ki bana bu kızla bugün. Uloqchotlardan ko'rsatadigan bo'lsak, Samarqandda mana Urgutidagi. Lekin bo'ylari jaz olmas bu menimcha olib beruvchi uloqchilardan bo'lsa kerak, lekin ichkariga kirgandagi. Xo'p, yoshi 7 yoshar. Narxi nech pul aytayapman deysiz? 18 million kami bor-a? Bu yerda otishi jinday qimmat ekan bizga nisbatan, jinday emas, anchagina. Hop şu kolatdaki hazır 18 milyon kemi var etçi. Boyu netçi boyu? Boyu netçi? Tahmine? 1.70 çıkmıyordu.
150 ga? 1.5. Bo'yi 1.5 mana. Bo'yi unaqa juda zo'r emas. Olib beruvchi ot bo'lishi mumkin. Xuddi shunda mana tez yuguradigan otga olib beradigan mana shu bo'ladi. Nar kattalari buzib beradigani bo'ladi uloqni. Xuddi o'shanda 18 million kam bor ekan, hali bozor so'rashmabdi. Ot qimmat ekan bu yerda. Sal meni nazdimda. Yana bir ko'rasizlar o'zlaring. Xo'p, mana videoni boshlaydigan bo'lsak, olingan variantidan yosh buzoqcha. Xunojin. Yuzidan ham aytib turibdi. Xunojincha 2 million 700 ga olishibdi. Aytilgan narxi nech bo'ladi? Baylangan hamma sotib 3.5. 3.5 aytilgan, 2 million 700 ga olingan. Bo'ylari taxminan necha chiqadi bir? 1 metr chiqib qoladi. Mana yosh buzoqchalardan ishqbozlarga narxlari. Yana sotilgan variantidan bu bunisini bo'yi jicha navcharoq. 1 metr 20 chiqarmikin yo'q. Bu 15 mi shunaqa atrofida chiqadi. Xunojincha. Nech pul bo'ldi dedingiz? 3 million 150 ga olindi. Ha, sizlarda olayman. Bo'ldi, xo'p. 3 million 150 ga o'sha yosh xunojincha. Gap yo'q. O'zi qancha aytilgan? 3.5 millionmi qanchada? Hozir 3.5 deb turib, 3 million 150 ga olindi, sotildi. Bo'ldi. Mana ol tarafdan ham ko'rsatib qo'yaman, ashyolarimiz olishdi. Gap yo'q. Bu nima? Egasi kim aka? Egasi sizmi aka? Oldingizmi? Nech pulga? 5 million 350. 5 million 350 mingga. Mashina yosh qachon o'tdilar? 5 million 350 ga mana. Nech yoshar ekan? Yosh ichida? Yoshini bilmayman. So'ramadingizmi, ha? 1.5. 1.5. Ya'ni yarim yildan keyin kurashchini chiqaradi ana. Boqsangiz bo'laveradigan variantdi. Hatto shu holatiga ham oz bossangiz bo'ladi. Qo'rqib ketdim ola. Xo'p, hozir mana hozir olingan variantiga ikkita yosh buqachani bo'ylari o'rtacha 1 metrlar, lekin holatiga mana semizgina. Ikkitasi birdaniga savdo bo'libdi. Mana bu o'shani sherigi hozirgina. Mana sherigi. Bo'ylari teng. Sal yoshroq ekan narigisi. 88 jupiga. Mana jupiga 8 million 800 baho bo'libdi. 4 million 400 dan o'rtacha. Bo'ylari mana odam bo'yiga o'rtacha moslab olishingiz mumkin. Mana sotilgan variantidan bir qator bozor ichida o'zi sotilib boylab qo'yilgan. Yangi arqonda turgan bo'lsa bo'ldi, sotilgan ekan. Siraz o'sha dali narxlarini bilib-bilib sizlarga ko'rsatyapmiz. Mana shu yoz ko'kscha, buqacha. Hozir 3 million qancha? 200. 3 million 200 ga mana shu hozir buqachani olishibdi. Olingan varianti sotilgan variantiga. Voh. Bayda boshqacharoq ekan, moslashish qiyin bo'lyapti. Hozir sizlarga moslashib buqachalarni, katta buqalarni, ona bolalarni hammasini ko'rsatib borishda davom etamiz. Ona bolalardan ko'rsatadigan bo'lsak, mana jaylari variantlaridan. Bo'ylari 1.5 ga yetib borib, xolada harakat qiladi. Bolasi nima? Xunojin. Bolasi xunojincha. Narxi 7.5 deyapti. Narxi 7.5. 6? 6.5 million savdo aytilyapti, bozor aytilyapti ekan, hozir savdo bo'lgani 6.5 gacha savdo bo'libdi. 6 million 400, 6 million 500 atrofida. Qancha beradi odam aka? 5 litr. Jaydari bo'lsa ham sutni zo'r beradi. Ha, jaydari bo'lsa ham 5 litr mana sut beradigan variantiga. Juda zo'r. Mana bolasi mana. Zo'r bo'lsa ekan lekin. Ikkinchi bolasi. Buqachami? Buqacha. Sutichi suti. 6 litrlar beradi. Endi sutni qancha berish kerak? 6 litr. Narx qancha bo'ldi? Narxi? 8.5 million bo'libdi bahosi. Hozirgi ona bola. Bolasini ovoz. Suti 5 litr. 8.5 million bo'libdi baho. Bolachasi Xunojin. 5 million 700 Bozor 5 million 700 savdo bo'lyapti.
Bozor 5700 savdo bo'lyapti ekan. Birinchi bolasi ekanmi? Ha, birinchi. Birinchi bolasi. 5-6 litr sut bor. Narxini qancha aytibdi o'zi? 8 million. 8 million baho aytibdi. Molcha yaxshi edi. Bor edi. Mana orqa tarafdan quyosh tushmagan holatiga bolasi qunojon birinchi tug'ishiga. Xo'p, 8 million ekan bu, 5 million 700 savdo bo'pti. Mana baraka bo'lyapti shu joyda. Mayda odamlarni qo'rqmasa, mana vozelik tomoshabinlarimiz ko'rib olinglar. Qo'rqmanglar, nima? Ularda mana bemalol ekan, kelib turib shata-shata olib ketar ekan. Xunojincha. Birinchi bolasi ekanmi? Birinchi bolasi ekan. Mana, o'zi. Suti nechta aka, suti? Nechta sut beradi, aka? Bir 3 litr sut beradi. Egasi. O'rtacha 3 litr sut beradi. Qancha bo'ldi? 5 million 200 ming. 5 million 200 ming. Bolasi xunojim birinchi tug'ishiga 5 million 200 ming. O'rtacha mana. Jaydarlardan 3-4 litr suti bor. Jaydarlardan. Mollarimiz arzon mana, eng arzon bozorimiz. Tog'da Dehqonobod mol bozori. Gap yo'q. Eng zo'rlardan. Yosh metring aka. Mana yosh xunojincha olingan variantiga orqalari tekkizidan chiroyli chiqdi. Bo'ylari o'rtacha 1 metrdan kichcha yiroq, uzoqroq. Xo'p, qanchaga to'g'ri? 4 million to'ppa to'g'riga. 4 million to'ppa to'g'ri, 4 million so'mga optdilar. Ammo orqalari tekkiz, sifati zo'r, chiroyliligi uchun mana narxlari ham o'ziga yarasha. Mana shu yosh xunojincha mana ko'rib turganingizda odam bo'yiga taqqoslaganingizda o'rtacha fasun 4 millionga olingan variantiga. Shuning yemasa bolachasi Xokscha. Bolachasi Xokscha. O'zi ikkinchi tug'ishiga. Suti nechta suti? 7-8 litr. 7-8 litr. Xo'p, mana jadal, lekin sifatli, chiroyli mollardan. Narxini nechta aytyapman deysiz? Narxini? Bozor 8 million. Ha, 10 million baho aytishyapti ekan. Hozir bozor 8 million savdo qilyapti ekan, berishmayapti ekan. Mana egalarini bo'ylariga o'rtacha moslab turib, narxni olardi, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mana orqa odalarini bolachasi novoz, shuning uchun mana savdo anchagina yaxshi. Holatiga. Zo'r bu ham mana, orqalari ham anchagina zo'r. Bo'g'oz variantidan ko'rsatadigan bo'lsak, mana birinchisiga bo'g'ozlardan. Bu bemalol olmang da, sog'ib ko'raman desa. Yuvoshmiding? Yuvoshmi? Yuvoshmi? Yuvosh, yuvosh. Birinchisiga 8 oylikka urib to'layapti ekan. Xo'p, narxi 8 million kam bor aytishyapti ekan. Qancha savdo bo'ldingiz? 7 million 400 gacha savdo bo'ldi. 8 million kami bor aytishyapti ekan, 7 million 400 gacha savdo bo'pti. Rostdan ham mana, hop, yosh, anchagina yosh sifatiga, ko'rinishiga. Voh, mana. Bizga tiqirinchiroq ekan, ha, bu mislami. Bor aka. Mana bu tomondan yuzlarini ko'rinishi. Sotilgan narxlardan bo'g'oz, 4 oylik bo'g'oz ekan. Choylikdan keyin bilinadi bo'g'ozligi. Uchinchisiga bo'g'oz ekan mana. Hozircha yakka bo'g'oz shu variantidan. Narxiga qiziqqanlar uchun maxsus. Qancha bo'ldi dedingiz? 4 million? 4 million 600 mi? 4 million 600 mi? 4 million 600. 4 million 600 ga mana. 4 oylik bo'g'oz uchinchisiga. O'zimizni jaydarim onlardan. Mana egalari bilan qo'shib olib qo'yamiz. Bu yerda qo'rqmas ekanmiz. Juda zo'r ekan. Katta buqalardan mana Samarqandda Urgutni bozoridan, Pravda bozoridan. Xo'p, bu yerda ajoyib ekan. Vesiga tortilmas ekan tirik vazniga. Hozir buni aytiladigan. Agar endi bir narsani videoga olib. Hay. Xo'p, 20 million kam bor ekan, 17,5 million savdo qildi hozir. Vesini tortib ko'rishmayapti, qiziqishga. Bora-bora. Mana bo'ylari anchagina zo'r holatiga.
Hayırlı, şu yerde malı mı? Buradan uzun iki. Buradan uzun iki. Geçen günün okpasını geçe pazarı 20 milyon sigara satıyorduk. Sigaranı 20 milyon satıldı mı? Geçen sigara keşi kur sattım. Ha, olanı mı? Ha, o videoda maydara akıyorum gene de. Ama katta nasıl oldu? Ha, katta malıydı. Kurmağı sattı. Egesi bula mı? Ha. Siz mi egesi? Ağaynısı da. Ha, salam ettin. Bu ege salamınız bu size. Aha. Ko bana sizlarga hozir buqalardan ko'rsatadigan bo'lsak, to'qol var yantidan. Olalardan. Omon bo'lsin urg'itliklar. Gap yo. Omon bo'lsin urg'itliklar mana, ko'ray turgan bo'lsalaring. Xo'p, buni narxini aytoringlar endi boshqatdan. 12 million baho qo'yibdi. 12 million bozor baho qo'yishyapti ekan bozorga. Xo'jayotdik ekan, xo'jayot 10 million bozor. Savdo qilyapti ekan. 12 million aytishyapti ekan. Mana. Qishloq nima deydi? Xo'jayotdik. Ha? Xo'jayot. Xo'jayot degan Xo'jayot degan joydagi ekan mana. Mana bu qani haqiqat katta abyomda mana sizlarga ko'rsata olaman. Odamda oldi qanchalik farqi borligini. Ho, mana boqiladigan mollardan ko'rsatadigan bo'lsak sizlarga buqalardan. Tak. Yomon shoq ekanlar, lekin ha. Narxi nech pul bo'lyapti buni? Qizib qopti anchagina bozorga kirib. $7,200,000 savdo bo'ldi. 8 million kam bo'lib chiqyapti. Bozorimiz 7,200,000. 7,200 bozor bo'ldi. Xo'p, sizlar boqma dedingizmi, nima dedingiz? Boqma. Ha, boqiladigan mol degan mollarimiz, ha. Ha, boqma deyiladi. 6 milliondan baho qo'yishyapti. 6 milliondan baho aytishyapti. 5 million 5,5 million savdo qilyapti. 5 million 5,5 million o'rtasida savdo bo'lyapti. 500 ha unisi. O, chekkadagisi 5 million 500. 5 million 500. Bunisi 5 million 300. Monochi oqi mana olasiz. 5 million bo'lyapti. 5 million baho bo'lyapti. 5 million 300 ana shunday bo'lyapti. Mana, ana shunday savdo bo'lyapti. 5,5 baho bo'lganda mana ko'rib turibsiz. 53,5. 50 narigi o'rtadagi 53,5 ekan. 5,350. Bu mana 5,5 million topa to'g'ri. Xo'p, olingan variantlardan yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Mana yangi arqonlar bilan yosh buqacha. Nech pulga? Neç 5'ten sal ziyot bo'pti. 5.800.000. Ha, 5.800.000. 5.800.000? 5.800.000 so'm savdo bo'linibdi mana olingan variantlardan. Bir hali cho'cha bir hali qilib qo'yaring. Qo'rqadigan joyi yo'q. 200 ga 6 million. Mana yosh xunojinlardan, ola parvodalardan ko'rsatadigan bo'lsak bo'ylari. Xo'p, hozir olingan narxi 6 millionga olishibdi. Bu Toshkent ola paroda emas, o'zimizni oladan, ha? O'zimizni ola parodalardan. Va bo'g'oz emasmi bu? Bo'g'oz emas. Xunojon, hali yosh xunojon. Chu. Chu. Mana. Yosh xunojon. Xo'p, mana yosh qo'zichoqlardan sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, hammasi qo'chqor ekan mana. Necha oylik bular taxminan? 3 oylik. Dekabr. Erta bahorgi, mana dekabr, yanvarskilar. Surxondaryoniki. 1 million 200 dan mana ular savdo bo'lib bermadingiz, ha? O'zi 1.5 dan aytyapsizmi? Qancha aytyapsiz? 1.5 dan kam. 1.5 dan kami bor. Mana. Yosh tusharkan ba'da. Mana yosh qo'zilarni narxlari. Hozir sizlarga fonli obzorda bitta ko'rsatib beraman. Mayli, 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 hozir mana Samarqand Urgutidagi qo'y bozorida agar yosh qo'zichoqlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarini aytib o'tib ketamiz. Telefon nomer kodi bilan ayting. 90lik. 90lik. 452. 452. 29. 29. 10. 10. Ana shu nomerga telefon qilishlaring mumkin, mana. Qomiz zo'r ekan, chiroyli. Yo'q, yo'q. Mana uni bolasi nargini? Sarida.
Ha, sarığı mı? Koçkar? Sağlı. Koçkar, koçkar. Bu nesi yan? O sağlıkçı eke. Ne iş bile yapıyorsunuz? Bolların uzunu, bolların uzunu. 700'den kâmi. 700'den kâmi var. Ana onası, ona bola şey. Ona bola bir yarım milyon. Ona bola bir yarım milyon kâmi var. Ne iş kurak? Kurakı ne iş kurak? Pancedi iken bola. Pancedi? Yakşı. Kâb, ana. Maklarımla bir tanesi ottunuz, 700'den kâmi var. Kaçı bu hakıl işte, sırbın mısın? Kaçı bu hakıl işte? 6 kule yaptım, 5-6. 5-6. 500-600 savda bulu yaptık yani.